مش obunachilar مش kanal. Ha? Yo'q, ayam yo'q uyda. Mana раз 15 ta layk. Happyga gelmasdi, durust akasini olishimiz kerak. To'xta, u bizni друзья miz bormi, yo'qmi? To'xta. To'xta, ha, bu emas. Happy'ni qidirishimiz kerak. Bu Happy emas. Juda Happy degan odam nega друзья tashladi? Друзья da olish, друзья da oldi. Avvalroq Happy ko'rdi. Endi Happy yani qani biz? Раз u Happy yani вообще uni ko'rolmaymiz, lekin biz uni друзья sida olamiz endi. Olamiz. 100% 100% harakat qilamiz olishga. Agar shu videoga 5 ta layk yig'ilsa, men shu ipilosda друзья sida olib, mana shu yerda EPS, FS, FS, EPS, FS, EPS, FPS deganday. Mana shu yozuvlarni kimdir o'qib, hammasini menga aytib bersa, keyingi videoda shu bilan Robloxda agar Roblox bo'lsa, To'xta, qaytadan chiqib ketishimiz kerak. Shu yerda bu katta agar men kira olmasam. Wi-Fi ishlamayapti bu kun. Handosim ketsin. Har Wi-Fi men shu odamni друзья sida olishga ham harakat qilaman. Agar men shu odamni друзья sida olib, qayerga kirsam, mana kirilyapti, shu qayerga, agar shu qayerga kirilsa, anga kirilolmasa, yana serverdan bo'ladi, chunki Wi-Fi Wi-Fi'da. Teleport bo'lmayapti bu pachoq. Mana teleport bo'ldi va mana qaranglar, shu Happy degan odam mana shu do'stimiz seni mana shu yerda turolgan boshqa yo'q. Yo'q. Wi-Fi ishlamayapti, bu Wi-Fi bu ishlamaydi. Mana senga padaringni aytdim. Ahmoq bo'lsan. Ya bu xullas men allaqachon olishga harakat qilaman. Serverga o'tsaman. Jamshid endi videoda o'zim voy Jamshid, men endi videoda o'zim olaman. Yaxshi, sen kalta yeysan. Men videoda o'zim olaman, chunki Kimi Wi-Fi? O pochta Wi-Fi sen o'chirib qo'yding. Endi sen o'zing yig'ib ol. Men o'chirganim yo'q. Nima? Turibdi-ku. Просто bossang hozir bu yerdan chiqmaydi. Chunki meni uyim har yoqda bo'lsa, seni uying har yoqda bo'lsa, Bo'lsa hammasi bo'q bo'ladi. O'zim o'tiraman, Wi-Fi'ni yoqishda bosib qo'yaman. Internetni o'chirib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Puli chiqmasligi mumkin. Qayerdan qayoqqa yuryapsan? Ya Wi-Fi'ga ishlagan joyda yuribman. Qaragin. No qilich bog'dar bo'lsa qilichni o'ynata olaman. Ha. Bu videoda. Hozir men video hozir 5 ta layk bor menda. Chunki men yaxshi tushirilgan layfga qayertaligi bilasanmi, Jamshid? Yo'q. O'zim o'l. Vaqtimni olding va sarflab ko'tiga tiqding. Ha, sen yo'q. Sen o'zingni tilingga erk berma. Shu bilan kalta yeysan. Hozir men video hozir men durustasi olaman. Obuna kelaman. Sizlar aytgan Hozir video ketmayapti. Pachaq. Men ishtonimga siyib qo'ydim. Men ishtonimga siyib qo'ydim. Men Bektemirman. Videoni ko'rganlar agar kimdir bitta layk bo'lsa, Bitta layk bo'lsa. Mana tikchin layk bosdim. Unga esa 2000 so'm подарка beramiz. Desak hamma layk bosaversa, he he he. Mana qaranglar, olamiz endi. Sen aytib qo'y, olamiz. Endi olamiz. Pachoq. Pachoq. San Bektemir. O'zing san. Hozir yana qaytadan tashlash kerak. Bo'lmasa hozir o'yin bizni otib yuboradi. Chiq o parkurga. O'knaysiz, o'knaysiz. Va seni kartadan chiqarib yuboradi. Bitta tashlaganda olish kerak desak pachoq. Ha, pachoq. Ikkinchi urilish, ikkinchi urilish, ikkinchi urilish. Yo'q, ikkinchi urilish. Ha. Ikkinchi ko'rinish. Tashlasiga ol. Hop, ola. Obunachilar ko'rib bo'lgan. Hop. Men qanday qilib oddiygina telefondan qilib qolishinglar kerak. Chunki Kompyuterda ham bo'ladi. Oddiygina Jamoat ham qolib ketibdi. Bo'pti, Bektemir o'sha yerda video olib tur. Ketdik do'konchaga. To'xta, yugurma. Mana do'stlar, endi u bizni durustamiz soch. Biz endi uni durustga tashlaydi u pachoq. Lekin tashlaganida olamiz. Qani? O'zi nima bo'lar ekan? Biz olamiz keyin durustasi birinchi usul. Biz keyin esa olamiz. Hozir dumaloqni estinglar chiqib ketadi. Agar dumaloq ishlamayapti bo'lsa, olamiz. Mana endi chiqamiz. Ortiga chiqazmaydi. Shunga qisib videomizga like yozib qo'yinglar. Qanaqa?